sevip kim sevilmez? Armonlar içre keter. Kim kuvonç, kimler alamdan manzili sarı yeter. Bu hayot ummonida kimler juftin izlaydi? Vatan gado bo'lib kim arosatda bo'zlaydi? Kimdir mehr ulashib oromidan kechadi? O'zganing baxti uchun bisotini sochadi. Kas esa payt poylab ortingdan tosh otadi. Orsiz bir pulga ajab vijdonutan sotadi. Bu hayotda kim topar, kim nima yo'qotadi? Taqdir kimni qayoqqa so'ramasdan otadi. Beshikdan to qabrga kimlar qanday ketadi? Mehr ulashgan insonlar murodiga yetadi. Devam eder.